Birinchi kingiz hech o'xshamayaptimi? Albatta shu retsept asosida tayyorlab ko'ring. Inshaalloh sizlarda ham bittada o'xshab chiqadi. Xuddi siz xohlagandek teshik-teshikchalik bo'lib chiqadi. Ishimizni bismillah deb boshlab, alohida idishimizga 2.5 piyolacha un, hamda tabga ko'ra tuz va shakarimizni solib, aralashtirib bir chetga olib qo'yamiz. Alohida idishimizga 2 dona tuxum, 100 ml o'simlik moyi hamda soda bilan kusimizni yaxshilab o'ldirib solib olib, bir xil masalik holatiga kelguncha aralashtirib olamiz. So'ngra 1 litr issiq sutimizga qo'shib, tinimsiz qo'zg'ab turamiz va bunga unlarimizni ham oz-ozdan qo'shib mana shunaqa suyuqroq, quyuqroq xamir holatiga keltirib olamiz. Cho'michimizga shunaqa yopishib, cho'zilib tushsa, demak, xamir tayyor bo'lgan bo'ladi. Ana endi qizigan tavamizga boshida yopishib qolmasligi uchun ozroq moyimizni surkab olamiz. So'ngra bilinchiklarimizni quyib olib, pishirib olamiz. Mana shunaqa teshik teshikchali bo'lib chiqadi. Albatta quyayotganingizda tavangizni razmeriga hamda cho'michingizni razmeriga ham qarab solasizlar, bo'lmasa qalin bo'lib ketishi mumkin. Bilinchik pishirayotganingizda tavangizni oldindan qizdirib qo'ygan bo'lishingiz shart. Bo'lmasa qizdirilmagan tavaga bilinchiklarni solib pishirsangiz, tagi yopishib qolishi mumkin. Va albatta gazingiz ham past bo'lishi kerak emas, o'rtadan balandroq olovda pishirib olasizlar. Ana o'shanda siz xohlagandek ideal bilinchiklar ham tayyor bo'ladi. Xohishga ko'ra issiqlikda har bitta ki sariyog'lardan surkab chiqsanglar ham juda ham zo'r bo'ladi. Agarda ichiga nachinka qilmoqchi bo'lsanglar, unaqa sariyog' surkash shart emas. Ana endi men ichiga nachinka tayyorlab olyapman. Sariyog'imizni, kartoshkalarimizni tuz ravorlar bilan yaxshilab qovurib olamiz. Ketidan piyozlarimizni ham solib, tayyor bo'lguniga qadar dimlab pishirib olamiz va bu nachinkamiz bilan bilinchiklarimizni ichiga solib olib, chiroyli qilib o'rab olamiz. Xohishga ko'ra ichiga boshqacha nachinka ham tayyorlab solsangiz bo'ladi. Masalan, go'shtli nachinka, tvorojni, varenik yoki da bironta bir chokolad pastalardan solsangiz ham bo'ladi. Ya'ni qanday qilib tayyorlash o'zingizni xohishingizga bog'liq. Yoki da hech narsa solmasdan ham o'zini varenilarga, choylar bilan, kofilar bilan ham maza qilib tanovul qilsangiz bo'ladi. Azizlarim, video sizlarga yanayam to'liqroq tushunarli bo'lsin deb videoni uzunroq qilib olishga harakat qildim. Shuning uchun videoni tezlikda saqlanib qilib olib, bilinchiga o'xshamaydiganlarga ham jo'natib qo'yinglar. Sizlarga esa yoqimli ishtaha.